Shunday ekan, bugun hozir men sizlarga uy sharoitida ayollar o'zini qanday qilib ko'krak bezlarini tekshirib turishi mumkinligi va buni texnikasini ko'rsatib beraman. Ijtimoiy tarmoqlar orqali sizlarga juda yaxshi tanish bo'lgan doktor Ischanov. Ischanov degan doktor ijtimoiy tarmoqlarda doktor Ischanov nomi bilan mashhur o'zbek shifokori. Hoy, salom berdik. Hamma yaxshi yo'qdimi? Sizlar bilan doktor Ischanov. Ayollarni orasidagi saraton kasalliklarini ichidan ko'krak saraton kasalligi juda ham ko'p tez-tez uchrab turadi. Va bu ko'krak saratonidan olamdan bevaqt o'tgan ayollarni asosiy qilgan xatosi yoki asosiy chalqigan xatosi bu mana shu ayollarda saraton kasalligini kech aniqlanganligi. Saraton kasalligini erta aniqlasa, bemor saraton kasalligini kech aniqlagan bemorlarga qaraganda 5-6-10 barobar ko'proq umr ko'radi. Eng asosiy ko'krak saratonidan bevaqt olamdan o'tishni oldini olish va ko'krak bezlarini operatsiya qilib oldirib tashlashni oldini oluvchi eng yagona yaxshi usuli bu samoobследование. O'zini o'zi har oyda ayol ko'krak bezlarini tekshirib turishi. Qandaydir o'zgarishlar yuzaga chiqsa, muntazam ravishda tekshirib kelayotgan ayol darhol buni aniqlab payqaydi. Tezda mammolog yoki onkomammolog yoki onkolog yoniga borib, maxsus tekshiruvlardan o'tib, kerakli dori preparatlarini olib, kasallik hali ildiz tashlamasidan, kasallik hali avjiga olmasidan oldini olib, tezda oyoqqa turib ketish imkonini beradi. Shunday ekan, bugun hozir men sizlarga uy sharoitida ayollar o'zini qanday qilib ko'krak bezlarini tekshirib turishi mumkinligi va buni texnikasini ko'rsatib beraman. Birinchi qoida: ko'krak bezlarini har bir sog'lom turmush tarziga amal qilaman degan ayol har oyda menstrual sikl davrini 6-12 kunlarida o'zida tekshiruv o'tkazishi kerak. Tekshiruvni birinchi bosqichi, ya'ni o'zingizni tekshirmoqchisiz, birinchi qilinadigan ishlar. Kiyimingizni yechgan holda katta oyna oldida yuzda yalang'och shaklda o'z tanangizga to'g'ri turgan shaklda qaraysiz. Birinchi navbatda e'tibor beradiganingiz bu ko'krak bezlaringizni terisini rangiga. Qizarish bormi? Kulrang tortish bormi? Bir-biridan farq qilayotgan ranglar bormi? Ajinga o'xshash, shiramga o'xshash qandaydir chizilgan hosillar hosil bo'lmoqdami? Ana shu bir-biridan farq qiladigan teri tomonlama rangi va konsistensiyasi tomonidan o'zgarishlar bor yo'qligiga qaraysiz. Keyingi e'tibor qaratadiganingiz formasi, ya'ni shakliga. Bir-biridan hajm jihatdan yaqqol ko'zga tashlanadigan o'zgarish bo'lmasligi kerak. Agar emiziqli bo'lsangiz, bunda qaysidir ko'kragingizni ko'p emizayotgan bo'lsangiz, bu bundan mustasno. U avtomatik tarzda kattalashib yoki buyog'i kichrayib qolishi mumkin. Shunday ekan, boshqa holatlarda oxirgi oylarda ko'krak bezingizni hajm jihatdan narigisidan farq qiladigan o'zgarish bo'ldimi? Shunga qarab e'tibor berasiz. Keyin qarab turganingizda ko'krak bezlaringizda g'adir-budur o'zgarish bormi? Bo'rtib chiqib turgan qandaydir bir bez sifat terini tagidan ko'tarib turgan shish bormi yoki yo'qmi? Ko'krak bezini o'zini o'rtasidan xayolan chizgan paytingizda asimetriya yo'qmi? Bu degani mana o'rtasidan chizildi, bu yog'i ichkariga kirib ketgan yoki yarimi osilib qolgan ko'krakni bittasini o'zi osilgan bo'lsa bu hech qanaqa jiddiy emas. Bitta ko'krakni yarimi yoki bu qismi shakl jihatdan yaqqol o'zgarish bormi yo'qmi? Shunga e'tibor qaratasiz. Keyingi e'tibor qaratadiganingiz bu so'rg'ichlar. Ko'krak so'rg'ichlarini ikkalasi ham hajm jihatdan bir xilmi? Tagida qandaydir o'ydiqlar, chandiqqa o'xshab ichkariga kirishlar hosil bo'lmoqdami yoki yo'qmi? Shunga e'tibor qaratasiz. Bundan tashqari ko'krak bezlarini uchidan ichidan chiqadigan ajralma bormi yoki yo'qmi?
yiringli ajralma bo'lishi mumkin, oddiy sut bo'lishi mumkin, qonli ajralma bo'lishi mumkin. Mana shularga ham e'tibor berasiz. Odatda ajralma emizikli davrdan boshqa davrlarda ayolning ko'kraklaridan kelmasligi kerak. Ana endi xuddi hozirgi aytib o'tgan jihatlariga qo'llaringizni ikkalasini tepaga ko'targan holda e'tibor berasiz. Boshqatdan har birini tekshirib chiqasiz. Qo'llaringizni ko'targanda shakl jihatdan bir-biri bilan tengmi? Bir-biridan farq qilmaydimi? Xuddi yuqorida aytib o'tgan hamma qismlarini qo'llarni ko'targan holda ham tekshirib olasiz. Albatta bu tekshiruvlarni mammolog oldiga borib tekshirsangiz ham bo'ladi, lekin mentalitet, shariat bundan tashqari vaqtingiz to'g'ri kelmasligi mumkin. Mammolog sizni qanday tekshiradigan bo'lsa, xuddi shu tekshiruv usullarini men sizlarga aytib bermoqdaman. Diplomi yo'q vrachga aylanasiz qolasiz, to'g'rimi? Tekshiruvning 3-chi etapi. Turgan holda, tikka turgan holda mana bitta qo'lingizni ko'krakni sal ko'tarishga yo'naltirasiz. Mana shu ko'krak bezni tepa qismiga 3ta barmog'ingizni qo'yasiz. Soat strelkasi bo'ylab tepadan pastga qarab paypaslashni boshlaysiz. Sizning qo'lingizga yaqqol og'riqli yoki og'riqsiz qandaydir hosilalar tegadimi yoki yo'qmi? Odatda hamma joyi tekis va yumshoq bo'lish kerak. Nig'iz g'adir-budir qanaqadir narsa qo'lingizga ilmasligi kerak. Xuddi shu shaklda doira bo'lib, soat strelkasi bo'ylab pружина hosil qilib, to o'rtasigacha so'rg'ichlargacha aylana bilan kelasiz, tekshirasiz 3ta barmog'ingiz bilan. Bu tarafingiz ham xuddi shunaqa. Ko'tarib turib, soat strelkasi bo'ylab yoki unga qarshi bir tomondan yaxshilab tekshirasiz. Qo'lingizga iladigan qandaydir qattiq jism bormi yoki yo'qmi, shuni aniqlashga qaratilgan tekshiruv edi bu. Keyingi etap tekshiruvi. Qo'lingizni xuddi men qo'ygan kabi ko'krakni tagidan bitta qo'lingizni ko'tarib turasiz. Ikkinchi qo'lingizni ikkita barmog'i bilan so'rg'ich atrofini sekin siqib, xuddi ayollar ko'krak bezidan sutini chiqarib tashlashga qaratilgan harakatni qilasiz, siqib ko'rasiz-da, mana qarang. Mana birinchidan tagidagi qo'lni siqasiz, ikkinchidan ustidagi qo'lni siqasiz. Ajralma keladimi, kelmaydimi? Asosiysi yiringli yoki qonli ajralma bormi yoki yo'qmi? Mana shunga qaratilgan tekshiruv bu. Oq suvdek shilimshiq bo'ladigan taqdirda ham keyingi bosqichda tekshiruvdan, ya'ni mammografiyadan o'tishingizga to'g'ri keladi. Xuddi shu tarzda bu ko'krakni ham tagidan ko'targan holda buni qisib, buni. Tushundingizmi? Ana endi keyingi tekshiruvda qo'lingizni bittasini tepaga ko'targan holda ikkinchi qo'lingiz bilan ko'krakni oldidagi chekka qismlarini, mana yon qismlarini xohlasangiz tepadan pastga, xohlasangiz pastdan tepaga 3ta barmoq bilan sekin bosib ko'rasiz. Boyagidek qattiq jism bormi yoki yo'qmi? Qattiq og'riq bo'ladimi yoki yo'qmi? Ana endi keyingi tekshiruv aylana qoldi. Mana. Keyingi tekshiruv radialdan o'rtaga sentrga qarab. Mana. Xuddi shunaqa tekshiruvlarni qilsangiz, bekinib yotgan yashirin hamma kasalliklarni boshlang'ich belgilarini aniqlab olasiz. Bu tarafdan ham xuddi shunaqa. Hozir bu yoqda ko'rsatganim kabi tekshiruvlarni amalga oshirasiz. Eng oxirgi tekshiruv usuli bu qo'ltiq sohasini, limfa tugunini tekshirib ko'rasiz. Katta bo'lib shib turgan limfa tugunini qo'lingizga iladimi yoki yo'qmi? Agar hammasi tinch, yaxshi bo'ladigan bo'lsa, xuddi shu tarzda har oyda tekshirib tursangiz, nur ustiga olov nur bo'ladi. Bitta oyni qaldirmasdan ozgina 10 daqiqa vaqtingizni ajratib, menstrual davrni siklini 12-chi, 6-chi, 10-chi kunlarida xohlagan paytda uyingizda oynaning oldida turib bemalol tekshirib boring. Ko'krak saratoni kasalliklarini eng oldindan aniqlash buni hech qanday asoratsiz davolashga samara beradi. Shunday ekan hammasi toza zo'r bo'ladigan bo'lsa, oynaga qaraysiz-da, Xorazm lazgisini. Tananon, tananon, tananon. Tushundingizmi bu yog'ini?
Albatta tekshiruv qilayotganingizni eringizga ham ogohlantirib oling. O'zidan o'zi oynaga qarab o'ynab yotibdi deb eringiz hayron bo'lib qolmasin. Agar ogohlantirsangiz, u ham keladi. Nay. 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 Пока. Саламат болин. Шоурында комментарийге ширин сөзлөрүн айтып, лайк басып, каналыбызга абуна болуп, бизди колдоп-кубатлап турган хамма жакшы инсандарга өзүмдү алохида рахматымды миннатдарчылык сыфатында билдирамын. Көрүшкүнчө саламат болин. Көпчүлүк айтып сурап жүрүшөдү, кийинки эфирлериңизди, жаңы видеолоруңузду bila olmay qolib turmiz. O'shaning uchun xabardor bo'lishimiz uchun nima qilaylik deb so'rashadi. Mana aytaylik, xohlagan bir videomizni ko'rib o'tiribsiz. Uqroqni ko'katini, tanasini bonkaga. Agar mabodo kanalimga podpisatsiya, ya'ni obuna bo'lmagan bo'lsangiz, sizga yangiliklar, yangi qo'yilgan videolar bormaydi. Shu sababdan ham mana bu tugmachasini bosib, "Vi podpisan" deb chiqsa, demak siz har doim mening kanalimda chiqadigan video lavhalardan bahramand bo'lib turasiz. Endi sizga har doim mana shu chiqqan videolar vaqtida yetib borishini bilishingiz uchun mana bu qo'ng'iroqcha tugmachasini ko'rib turibsiz-ku. Qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib, "Vse" degan joyini qo'yib qo'yasiz-da mana. "Vse" degan joyi hamma chiqib turgan yangi video lavhalar birinchilardan bo'lib sizga ogohlantirib telefoningizga boradi internetga kirishingiz bilan. Ana shu bilan siz kanalimda chiqib turgan yangi ma'lumotlarni ko'rib olishingiz mumkin. Albatta buni ko'pchiligingiz bilishingiz mumkin, lekin yosh kattalar ko'pchiligi so'radi, qanday qilib obuna bo'lish, qanday qilib vaqtida videolar chiqishini ko'rib olishni so'rab iltimos qilganda, shu sababdan men ularga ko'rsatib berdim. Bo'lmasam videoni ko'rishda davom qilavering. Salomatlik tilayman.